Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Xo'jaoboddagi yana bir ishimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Bu joyimiz Astanovka, anaqasiga uzunasiga Astanovka. Bu joyimizni boshlash jarayonimizni ham qo'yib o'tgan edik. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bu yerimiz shovqin, shuning uchun ovozimiz yaxshi bormasa, ming bor uzr so'raymiz. Imkon boricha bu joyimiz aylanasiga bo'lgan, aylanasiga 270 kvadrat tunaka ishlatganmiz. Bo'ldi. Faqat tunaka ishlatilgan bu joyimizga 270 kvadrat tunaka ishlatganmiz. Video davomida sizlarga hammasini ko'rsatib o'taman. Qayerlar bo'lganini bizni kuzatishda davom etinglar. Vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha jami xarajati ichida qilib beramiz. Rekasi, usta haqqi, lesa hamma yo'g'ini ichida qilib beramiz. Faqat darvozaxona bo'ladigan bo'lsa, kosmos alohida bo'ladi va vodostoykasi bilan, suv tushadigan vodostoykasi bilan tarnov alohida bo'ladi. Qolgan narsalari ichida bo'ladi. Ular endi metrajli bo'ladi. Shuni evaziga. Bu joyimiz shovqin, ovozimiz yaxshi bo'lmasa bizni kechirasizlar, uzrasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadrdonlar, Xo'jaoboddagi ishimiz, ovozimiz bormasa ming bor uzr so'raymiz. Bu joyimiz 269 kvadrat bo'lgan. 269 kvadrat qayerda bo'lganini sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu joyimiz ham shunaqa holatda bo'lgan. Bu joyimiz katta ko'chada Astanovka qilingan. Bu yerimiz magazinlar polniy bo'ladigan joy. Biz tepalarini qilib berganmiz. Polniy aylanasiga bo'lgan. Uzunligi bu yerimiz 48 metr, 14,5 metr, 120, 1 metr. Xullas, hozir ishlarimiz ko'rsataman. 269 kvadrat tunaka ishlatilgan, 0.35 listimizda bo'lgan. Bu joyimiz hozir sizlarga hammasini ko'rsatib o'taman. Hozir ko'rsatib o'tgan joyimiz davomi, hali qizil tomon va narigi tomondan kelib uzoqligi uchun mana yerdan boshlaymiz. Bu tomonimiz ham bo'lgan. Narigi tomon aylanasiga bu joylarimiz ham bo'lgan. Bu joylarimiz kichkina joy. 25 ta bu tomonimiz 30 santimetrlik bo'lgan. 25 santimetrligi bor. Narigi tomonlarimiz ham bor, orqa tomonlari. Nari tomonga ham o'taman endi. Tunaka fond bo'ladigan joyki, tunaka fond qiladigan imkoniyati bo'ladigan joy borki, tunaka fonni qanaqa fason bo'lishidan qat'iy nazar xudo xolasa qilib beramiz. Aytgan listlarimiz bor, aytiladigan narsalar, aytilingan narsalar hammasi qilinadi xudo xolasa. Aytgan narsalarimizni olib kelib, xudo xolasa qilib beramiz. Narigi tepa tomonlari ham bor. Bunaqa holatda to'silgan, aytilgan narsalarni xudo xolasa olib kelib, aytgan narsamizni qilib beramiz. Agarda o'zingizda fason bo'lsa, o'zingizni fasoningizga qarab qilib beramiz. Bo'lmasa Telegramda kanallarimiz bor. Telegramdagi kanallarda rasmlar, polniy kanal ochib qo'yganman. Polniy rasmlarni ko'rib borishingiz mumkin. YouTube kanalimiz bor, Instagram, hamma ijtimoiy tarmoqda bormiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar, xudo xolasa qo'ldan kelgancha sizlarni ham xonadoningizda chiroyli qilib, go'zal qilib beramiz.